600 ming so'm sotilgan sho'rpa yurtimizni yarmarkamizdan 490 mingga xarid qilishingiz mumkin. Erta yakshanbadan 20 sentyabrgacha 490 ming so'm sonlari cheklangan qolmay qolishi mumkin. Atak hozircha bor. Erta yakshanbadan kelasizlar 490 mingga. Lekin sifati ham yomon emas. Mana. Sifati zo'r. Okey, yoqdimi sizga? Mana xaridor ham bor. Olasizmi hozir 490 mingni? Mana hozir olib ketyaptilar. Bular yolg'on emasmi yoki yana ayting, yana aktyor o'ynatishdi deb qo'ymas, deb qo'ysmasin. Sho'rpa yurtlarimizdan hammasini narxini tushirganmiz. Hammasida har xil. Misol uchun shturmlarda 15%. Misol uchun mana bularni o'zi ham hozir 23 dollarga tushgan mana bunda. Resantani originali esingizda bor. 30 dollar do'konimizda sotilardi. O'zi bular qimmat, 50-60 dollar turadi. O'zi 20-30 dollar do'konda sotilardi, 50% 20. O'sha ham hozir 23 dollarga tushgan. Ikkita batareykasi bor. Hamma narsaga har xil chegirma, -15% chegirmalar bor, -30%li. Akkumulyatorning arrasi bilan birga ham qaychisi ham bor. Bitta komplektida ikkita batareyka bilan chiqadigan naborimiz 85 sotilardi, 70 dollar. Bu original maket emas, kopiyasi etib qo'ying. Bunisi developer, bir xil nabor, narxi 70 dollar. Bunaqasi menimcha bo'lmagan bo'lsa kerak. Qaranglar, bitta ishlashini ko'rsatib beraman, yo'qsa kerak. Arrasini endi kelganingizda qo'yib beramiz. 70 dollarga xarid qilsangiz bo'ladi. Faqat 4 kun qoldi, 20 sentyabrgacha. Super aksiya. Kafil kesadigan apparatlarimizdan narxini aytaman, bitta ko'ringlar. Xullas, mana bu 80 talik narxi 55 dollar, mana bu 100 talik narxi 65 dollar, lazerlari bilan birga. 120 narxi 75 dollar. Mana mana bunaqa narxda sotiladi do'konimizda misol uchun. 1137 ming. Bunaqa narx menimcha bo'lmagan bo'lsa kerak. Xolisinglar, mana shturm brendidan Rossiyskiy kafil kesadigan apparatlarimiz ham kelgan. Bor mashinka nech pul edi Sobir? 27 dollarmi? 27 dollarga bitta naborni 30 dollar sotganmizmi? Mana. Mana bunaqa narxga super narx xolos. Aksiyani ko'ramiz. Xolos, bu nima? Ya, Torix 150 dollarga tushirgan edi yaqinda. Mayli, 20 sentyabrgacha 130 dollarga xarid qilsangiz bo'ladi. Do'konimizda eng arzon benzopila nech puldi deb o'ylaysizlar? 55 dollardan edi. 50 dollar emas. 40 dollar emas, 37 dollarga mana shu benzopilalarni 20 sentyabrgacha o'zingizlarning qilib olsangiz bo'ladi. Qaranglar, har xilidan turibdi. 37 dollar. Hozir kakras sezoni. Hamma daraxt butalaydi, daraxt kesaman deydi, o'tin qilaman deydi. Mana sizlarga eng arzon benzopila. Foydalaninglar, mazza qilasizlar. Sifatiga 1 oy garantiya beramiz. Yo'q, menga zo'rroq kerak desanglar, do'konda 1000 dollargacha ham benzopila bor. Xolisinglar, nomeradin brendidan zo'r benzopila kelgan. Xolisinglar, mana bu Texani originali bu, kopiyasi emas. 1,125,000 so'm bo'ladigan bo'lsa, -15% chegirmada buni ham beraveramiz. Svarkalarni ko'rishingiz mumkin. Texaniki, Risantani kopiyasi ham bor. Xolisinglar, originali bor. Misol uchun mana buni do'kondan olgan insonlar bo'lsa biladi, 75 dollar turardi. 63 dollarga, ya'ni -15% chegirmada qilib beramiz. Hamma Risantani mahsulotlariga -15%. Katta narsa, lekin foydalanib qo'ysangiz bo'ladigan joyi. Xullas, svarkalarning assortimentini bitta ko'rsataman, o'zingizlar ko'rib baho bersangiz bo'ladi. Eng arzon maska bozorida nech pul? Taxminan bizda 12 dollarmi shunaqaga olsangiz bo'ladi. Adashmasam shunaqa. Ovvana tepada terib qo'yganmiz. Mataburimiz sifati yaxshisi 130 dollar sezonida sotiladigan mana shu mataburimiz narxi atigi 100 dollar. 3ta o'zini bo'ri bilan birga. Bitta emas, ikkita emas, 3ta dona arzimaydimi? 100 dollarga. Kafilni prisoskamizdan narxi 25 dollar bo'lardi. Mexanikskisi, xolisinglar, buni akkumulyatorligi ham bor. Og'ir-og'ir kafillarni ko'tarsa bo'ladi. Narxi 25 edi, 20 dollarga tushirib qo'yganmiz. Oba. Glubinni vibratorimiz, betonni ichiga qo'yib qo'yasizlar, betonni tagidagi havoni hayda beradigan glubinni vibratorimiz 75 dollar. O'zini 4 metrli shlanka, ya'ni bulavasi bilan birga, mana mana bu motori. Mana shu ikkalasi bitta komplekt hisoblanadi. Narxi 75 dollardan. Bunaqasi menimcha bo'lmagan bo'lsa kerak-a. 500 ming so'mlik 125 talik toshlari bilan tashilni stanokimizning narxi 30 dollarga tushgan. O'zining narxi mana 500 ming so'm ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari 150 diametrli tashilni stanokimiz kattaroq bazgina 550 vatt, narxi 37 dollar. 200 diametrli tashilni stanokimizning narxi 41 dollar. Menimcha bunaqasi bo'lmagan, 250 ming so'm turadigan fenimizni 150 ming so'mga olish imkoniyati bor sizlarda. 500 gradusgacha qizdiradi apparatimizni, 4 ta nasadkasi bor. Garantiyasi 1 oy. Menimcha bunaqa narxga fen topa olmasangiz kerak.